shu doimiy ravishda o'ylab yurardim, nima qilsa bo'ladi, qanaqa biznes qilsa bo'ladi, nima qilib yurg'izsa bo'ladi deb. Mana hosilga umid berayotdim. Odamiz kichkinaligimizda bizda tsum bor-ku, o'sha tsumga chochimizni oldirgan olib borardilar, shu birinchi qavatida anaqa bo'lardi. Sartaroshxonasida. Sartaroshxonasi chochini olgandan chiqqanimizdan keyin, kak endi pri sifatida bizga marojna olib berardi. Chochildirganga rozi bo'lganimiz uchun. Bu marojna lakimka deyilardi, 45 tiyin turardi. 45 tiyin turardi, shu lakimkani shu yerdan oladi. Endi narxini bilganimiz uchun esda qolgan. Keyin o'zimizda Tezikov bozorini oldida uzoqda yashamaganligimiz sababli, uzoq emas, masofada yashaganim sababli chiqib bolalar bilan aylanib yurardi, shanba yakshanba kuni bozor bo'lardi. O'tda xuddi o'sha marojnini bir sum sotilayotganligini ko'rardik-da. Keyin bir kuni bitta qo'shnim shu maktabdan kelayotganimda to'xtatib aytdiki, shu bizga yordam berasanmi marojni sotishga? Qancha berasiz desam, har bitta marojnisiga 5 tiyindan beraman dedilar. 55 tiyin foyda bo'yotganligida xabarim bor. Menga 5 tiyin beramiz deyishyapti. Chet 50 tiyin qattidir qolib ketyapti menimcha. Shu 50 tiyin qattidir qolayotganligi sababi nimadir qilish kerakmi? Yo'q, men o'ylab ko'raman, bir boshqa narsa keyin aytaraman dedim, javobni aytmadim-da. Keyin borib sinfdoshim bor edi, Alisher degan, ko'rib turgan bo'lsa ham kerak, hozir kuri eslab o'tirgan bo'lsa kerak, unga aytdim, mana shunaqa zo'r ideya bor. Kelibdi, ideya bor, mana shu marojni sotamiz, sizni qatdan olamiz dedim. Men aytdim, mana shu bir joyini ham bilaman dedim. Keyin asosiy masala, eng qiziq yana bittasi, yaxga borib taqaldi-da. Yaxqatdan olish kerak edi. Keyin undan so'radik, bundan so'radik, keyin bittasi aytib qoldik, shu xlat zavod degan joy bor. Xlat zavodga borsanglar, shu yerda yax sotadi dedi. Keyin taksini to'xtatdik, qatta bilgini ham bilmaymiz. Xlat zavodni bilasizmi desak, bilamiz, ketdik, ketdik. Maktab bolasiz siz. Necha yosh edingiz? Shunda 15 yosh edim menimcha, 15 yosh edim. Biznes qilish uchun universitet tugatish kerak degan xayol yo'q. Yo'q, unaqa narsalardan uzoqmiz. Ko'plab yoshlarimiz savol beradi. Hasan aka 17 yoshdaman, litseydaman, kollejdaman, biznesga qiziqaman, o'qish tugatib boshlashim kerakmi yo boshlaverishim kerakmi degan savolni mana javobi. Imkoniyatni ko'rganmiz, shu imkoniyatdan qanaqadir foydalanish imkoniyati bormi-ekan deb harakat qilayotganimiz bu. Keyin hali xlat zavodga bordik, xlat zavodga borsak o'chirib turibdi qari ayollar, anaqa rus ayollari. Biz ham borib shu anaqa yaxshi o'tib beradimi desa, yaxshi o'tib beradi dedi. Turibmiz biz ham. Keyin bitta mashina kelib to'xtadi, nima qilib turibsizlar dedi. Ikkita kichkina o'zib bo'lar bo'lsa. Biz yax olish kerakmiz, kim ilib o'lib qoldi dedi. Hech kim o'lgani yo'q hali dedi. O'lmay o'lchi. Buning nima aloqasi bor ekan? Uning sababi endi biz rus anaqa dedi. Odat urf odati bo'yicha shu mayitni 2-3 kun saqlanadi, saqlanganda atrofga yax qo'yilar ekan. Men biz bilmasdik, shunda bildim. Keyin o'sha yerga borganda xalat kombinatdan o'sha raykomdan qatdandir qog'oz berar ekan, o'sha asosda yax tarqatiladigan joy ekan u. Keyin haligi odam krossa kuldi-da, u direktor ekan. O'sha joyda direktor ekan, kuldi-da, marojni sotmoqchi bo'lsanlar deb kulib, xaxolab mashinaga o'tirlarini ichkariga olib kirdi-da. Tanishtirib qo'ydi bizani, mana shu CX boshlig'i mana shu odam bo'ladi, mana bu ikkita bola mani jiyanim bo'ladi. Aslida jiyanmi? Yo'q, tanimaymiz. U bizni shu yerdan o'zimizni harakat qilib, o'zimizni intilib kelganimiz uchun bizni anaqa qildi-da. Mana shu любой payt kelsa, qancha yax bo'lsa berlaring shundayga dedi. Tekinmi-da, pullimi-da? Arzimagan pul berardi, tam sotmi shu sotiladigan narxini. Arzimagan pul bo'lardi. Lekin juda kerak narsa edi, marojni yaxshi sotib bo'lmaydi. Bu quruq yax, ana suvga toshsiz anaqa par chiqadigan bor, o'shunaqa. Keyin yax hal bo'ldi, marojni hal bo'ldi, endi pul kerak, pul borib rahmatli otamizga borib iltimos qildim. Yarmisini Alisher olib keladigan bo'ldi, yarmisini men olib keladigan bo'ldim. Sherikchilik endi teng bo'lishi kerak. Iltimos qildi, shu berdilar, ozgina kuldilar. Marojni yirib ketsa nima qilasan dedi, yo ermaydi dedi. Keyin marojni olib kelib, xullas olib chiqib o'rtoqlarimizga, sinfdoshlarimizga hammasini jalb qilib, tochkali organizatsiya qilib, biznes distributsiya organizatsiya qilganmiz, o'sha distributsiya. Keyin iltimos qilganimiz, hamma o'rtoqlarimizga aytganmizki, uyingizdan oq xalatlarni olib kelinglar deganmiz. Hammaning uyida oq xalat bo'lardi, nimagadir o'sha bilasizmi, anaqaga poliklinikaga borishganmi yoki balnisaga ustidagi tashlab kirish kerak bo'lardi. Hamma poliklinikaga o'sha boradigan xalatlarni olib kelinglar degan, hamma o'sha xalatni olib keldi-da. Oq kiyimda turg'izib qo'yganmiz, ofitsialni chiroyli qilib, brendlar qilib. Yaxshi ketdi lekin.
bitta sotdi, ikkita sotdi, uchta sotdi, keyin bizani militsiya yopdi, shunda. Lekin orada o'sha 3-4 marta bozorga chiqib, shu anaqa qilganimizda endi teng barobar foyda, juda anaqa sразу. Bo'ldimi foyda? Ha, endi 55 tingdan 45 ting olasiz. Bugun odamdan olgan puldan bugun o'zida qutildim. Bir kunda 12 korobka sotardi.